Assalomu alaykum, ko'zguni kuzatuvchilari. Mana kuni kecha yana bir qanaqadir video tarqaldi. O'sha Xidirnazar Allaqulovni bankdan olgan kreditlari va uni nimalargadir ishlatmoqchi bo'lganiyu va mana shu yo'ldagi harakatlari qanaqadir xato qilib yoki bo'lmasa bir noqonuniy mana shunaqa bir qo'pol qilayotganda sharmandalik qilib ko'rsatilishga harakat qilindi. Ammo kim tomonidan qilindi bu narsa? Shu trollar tomonidan qilindi. Ya'ni ekranda gapirib berayotgan odamni na ismi bor, na o'zini qayerda ishlashligini tanishtirgan. Hech narsani hech kimga masalan mana shunaqangi ishlar olib bordik, mana xulosa sizdan. Mana bu men, mana bu yerda ishlayman yoki bo'lmasa mana shu topshiriq bo'yicha sizlarga mana shu narsani aniqlab berdik deb o'zini kimligini ma'lum qilmagan. Nima demoqchiman? Mana qarang, bankdagi hisob raqamni shaxsiy o'sha nima deydi, sir saqlanish kerak, ya'ni bank bilan o'sha qarzdor yoki bo'lmasa kredit olgan kishining o'rtasidagi o'zaro shartnoma ommaga e'lon qilinishi kerak emas. Agar qaysir tomon rozi bo'lsa yoki ikki tomon ham rozi bo'lsa uni e'lon qilish mumkin. Mana qarang, trollar mana shunaqa narsani e'lon qilyapti bemalol. Va men o'ylayman, bu trollar bu narsani tekinga qilib berayotgani yo'q, albatta pulga qilib beryapti. Ya'ni nimadir evaziga qilib beryaptilar, bo'lmasa o'zi bunaqa chiqib gapirmaydi-ku. Bunaqa hamma narsani ochilish kerak bo'lmagan, o'zaro ikkita tomonni kelishuv bilan hal qilinadigan yoki ochiqlanadigan narsani ochib tashlayapti. Bu nima degani, aytayim sizlarga. Bu degani chet eldagi biron bitta o'sha mana ko'p aytiladi, chet eldan bizni tinchligimizni xohlamaydi, buzib tashlashni istaydi, falon falon qismadon deb. Bizga chet eldagi o'sha buzg'unchilar kerak emas, o'zimizniki yetadi. Ya'ni o'zimizni ichimizda mana shu trollar hamma narsani mana shunday yashirin, o'zaro ochiqlanish kerak emas bo'lgan ma'lumotlarni bemalol chiqarib sotayotgan ekan, demak ertaga mamlakatni ham sotishi mumkin, istagan ishini qilishi mumkin. Mana hozir kim qanaqa ishlar qilyapti? Ular o'ylayaptiki, biz trollmiz, yashirincha nomimizni e'lon qilmayapmiz, kim buyurganini e'lon qilmayapmiz, mana shunaqa qilib sharmanda qilyapmiz, balo qilyapmiz, battar qilyapmiz deb o'ylayapti-yu. Lekin aslida chet eldagi o'sha haqiqatdan ham bizga nima deydi, yomonlik ravo ko'ruvchi yoki bo'lmasa mana shu bir g'alayon chiqarishni istovchi kuchlarga O'zbekistonda qay darajada mana shuni ichida trollar borligi, ular nimalarga tayyor ekanligi, ularni istasa sotib olishi mumkinligini isbotlab beryapti. Mana buni bir necha marta guvohi bo'ldik. Ya'ni mana shu trollarni agar istasa, mana ko'plar aytadi, Amerika o'qib tashlaydi, Amerikan razvedkasi unaqa bunaqa, doim bu narsa qilib yomonlik qilishi mumkin, Amerikada yaxshilik kutib bo'lmaydi deydi. Rostdan Amerikani razvedkasi juda kuchli, hattoki mana shu trollardan ming barobar kuchli. Mana hozir Xidirnazar Allaqulovni troll deb Xidirnazar Allaqulovni ayblarini topdik deb trollik qilyapti-ku. Mana shu trollar holva bo'lib qoladi. Eng qizig'ini aytay, mana shuncha qudratga ega bo'lgan Amerika O'zbekiston bilan hech qanaqa ishi yo'q. Lekin degan tomoni bor. O'zbekiston bilan qaysir amaldor bilan biron bir kelishmovchilik chiqib qolsa yoki boshqa narsa qilsa, unga qaraydi O'zbekistonga, bitta siyosiy partiya
paydo bo'lyapti yoki masalan shunga harakat ketyapti, xo'p. Unga qanaqa qarayapti hukumat deydi? Kim ko'radi? Mamlakat ichida mana shunaqangi trollar bor. Ular hamma ishni qilishga tayyor, ya'ni mamlakatni sotishga ham tayyor. Uning ichidagi siyosiy harakat qilmoqchi bo'lgan odamlarni ham fosh qilishga tayyor. Xullas, pul uchun yoki nimadir evaziga hamma narsaga tayyor. Va mana shuni chet eldagilar ko'rib, xulosa qilib, kuzatib o'tiribdi. Agar mana shu trollarni hukumatdagilar yollayotgan bo'lsa, hukumatdagilarga bitta gapim bor-da. Bunaqa ahmoqgarchilikni yig'ishtiringlar, baraka topkirlar. Agar rostdan shu trollarni hukumatdagi ayrim bir kuchlar uyushtirayotgan bo'lsa, menda 100% qo'limda fakt ma'lumot yo'q, shuning uchun taxmin qilib gapiryapman. Chunki bu narsa faqat o'zlaringa zarariga, ziyoniga ishlaydi. Xalq ichidan mana shunday troll vachalarni yetishtirib chiqishingiz bir kun o'zingizga qarshi ishlaydi. Nimaga? Ko'proq pul taklif qilsa, sizni sotadi. 100% aniq ishonch bilan aytaman, o'zingizni sotadi. Siz qanday qilib odamlarni sharmanda qilishga, fosh qilishga, ularga buyruq berib yoki mansabingizdan yoki bo'lmasa shu pul tomonlamami yoki nimadir evaziga mana shunday qilib harakat qildirayotgan bo'lsangiz, o'sha yomonlikni istovchilar 5000 dollar deylik, 10000 dollarlik, 10000 dollar deylik, boring 100000 dollar deylik. Shuna beradi, istagan narsasini qilishga tayyor bo'ladi. Va sizlar mana shunday odam bor ekanligini isbotlab beryapsizlar, hukumatdagilar, sal aqllaringizni yig'ishtiringlar. Chunki nimaga men hukumatdagilar deyapman? Chunki shuna hidi kelib turibdi. Ko'p qirralarda, ko'p jabhalarda shuni hidi kelib turibdi. Chunki mana shu jarayonlarga aniqlik kiritmayapti. Hukumatdagilar biz emasmiz ham deyolmayapti. Mana shuncha o'rtoqlar va hamda trollarni chiqishiga mamdaqangi dahanaki ahmoqgarchilik bilan qilinayotgan qo'shtirnoq ichidagi janglarga barham beringlar. Agar shu ketishda ketadigan bo'lsa, faqat va faqat ertaga o'zlaring zarar ko'rasizlar. O'zlaringni o'zlaring sharmanda qilyapsizlar. O'zlaringni o'zlaring sotayapsizlar. Ana shuni unutmanglar. Mana bitta misol, oddiy bir misol keltiraman. Uzr, mana bu yerda ko'p kishi yozyapti, savol beryapti. Men o'zim fikrlarimni bildirib olay, chunki jiddiy fikrlar. Mana oddiy bitta misolda deylik, o'sha chet eldan kimdir agar O'zbekistonga yomonlik yoki boshqa narsani istasa, O'zbekistonda ancha-muncha g'alva keltirib chiqarish, tinchligini buzish uchun deylik 1 million dollarni o'zi yetadi. 1 million dollarni bir qancha desam bo'ladi. Mana 5000 dollardan deylik berib chiqadi o'sha trollarga. İstegen narsasını satış mümkün bugün, ana hunasarlarga berib chiqadi. Nima qiladi ular? Har xil joydan davlat yoki bo'lmasa amaldorlarni boplab turib, kerak bo'lsa mana bunday faktlar bilan yomonlaydi, hammasini gapi, og'zi, tili bir joydan chiqadi. Nima bo'ladi keyin? Xalq ishonadi. Xalq ko'tariladi. Xalq ana undan keyin nima bo'lishini o'zlaring taxmin qilaveringlar. 1 million dollarni o'zi yetadi. Kerak bo'lsa ancha katta bir mashmashalarni uyushtiraman desa. Lekin mana shu narsani chet eldagilar qilayotgani yo'q. Chunki davlatlarning o'rtasida ma'lum bir nima deydi, qonun qoida bor. Muvozanatni buzib yormaslik kerak mana bu hayotda. Shuning uchun ular unaqa ish qilib o'tirmaydi. Lekin shunaqalar chiqib qoladigan bo'lsa, sizlar ana shularga pavt beryapsizlar. Ana shularga imkoniyat yaratib beryapsizlar, bilib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, aqllaringni yig'ishtiringlar. Omon bo'linglar.